Assalomu alaykum, jurnalist va kanaliga xush kelibsiz. Ulug'ling Malibu 2 mashinasini yoqib yuborgan qiz ushlandi. Sirdaryo viloyati Guliston shahrida doimiy ro'yxatda turuvchi 26 yoshli qiz o'zganing mol-mulkini qasddan nobud qilishni maqsad qiladi. Shu niyatda 2020-yilning 18-iyun kuni taxminan soat 4:30larda o'zganing mashinasini yoqib yuboradi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi Tergov departamenti matbuot xizmati xabar bermoqda. Voqea quyidagicha sodir etiladi. Z Toshkent tumani Fayzobod mahallasi hududidagi fermer xo'jaligi dala maydoni yaqinidagi MJH balansida 2019-yilda ishlab chiqarilgan qora rangli Malibu 2 rusumli avtomobilni yoqib yuborib nobud qiladi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent tumani Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Z'ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 173-moddasi 2-qismi V bandi bilan mulkni qasddan nobud qilish yoki unga zarar yetkazish uchun ushbu harakat ko'p miqdorda zarar yetkazgan holda sodir etilgan bo'lsa, 227-moddasi 1-qismi hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blankalar va davlat raqami belgilarini egallash, nobud qilish, ularga shikast yetkazish yoki ularni yashirish bilan qo'zg'atilgan. Yonib ketgan Malibu 2ning hozirgi holati, avtomobilni yoqib yuborgan Zebo ismli qizga holat bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Avtomobil Bahodir ismli odamniki bo'lgan va u uluqqa mashina sotib berish uchun bergan. Qiz esa uluq mashinani sotib oldi deb o'ylab, uni qasddan yoqib yuborgan.